Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemler Rabbisi bölgen Allah'ki hamdü sanalar busun. Nima uchun Xoliqimiz sizu bizlarni yo'qdan yaratdi. Qudrati bilan yaratdi. Bir tomchi suvdan, jirkanch suvdan yaratdi. Qudratni qarang. Nega olma, nega uzum, nega apelsin, mandarin, nokki sharbatidan yaratmadi? Aynan siydik keladigan yo'ldan, jirkanch suvdan yaratdi. Nimaga? Chunki inson lavozimga o'tirsa, insonni puli ko'payib ketsa, man deydigan odati bor. Man deydi, buni man qildim deydi. Man qilyapman deydi. O'sha man demasligi uchun kambag'al, yetim, yesir, beva, bechoralarni oyoq uchida ko'rsatmasligi uchun falyanzuril insonu mimma xuliq, o'zini yaratilgan narsanga bir qaragin deyapti. Sen boy bo'lsang, sen amaldor bo'lsang, sen osmondan tushmagansan, kambag'al yerni qaridan chiqmagan. Sen ham bu ham bitta seriyoyingdan yarat. Materialing bitta, kelgan joying bitta, boradigan joying bitta. O'shan uchun Alloh taolo qudratini namoyon qilib, bizlarni o'sha suvdan yaratib, qarang 9 oy 9 kun onamizni qornida suv to'ldirilgan xaltachani ichida dunyoni tillo kumushi bilan yevro dollari bilan sotib olib bo'lmaydigan a'zolarni hammasini Xudoy taolo bizlarga tekin bir so'm pul olmasdan yaratib qo'ydi. Ye o'g'il ko'rdim, ko'zi yo'q ekan, qayerdan ko'z topsam ekan deb otamiz tashvish qilgan yo'q. Farzandli bo'ludim, oyog'i yo'q ekan, qayerda oyoq bor ekan degan tashvishni qilgan yo'q. Tug'iluvdi farzandim, qaysi qo'shnida sigiri bor ekan, sutidan olardim degan tashvish qilgan yo'q. Onamizni ko'ksidan Alloh taolo oppoq sutni chiqarib, rizqimizni dunyoga kelishimiz bilan chiqarib qo'ygan roziq zotdir. Mana bu dasturxondagi ne'matni qudrat qozonida pishirdi, bunga rang berdi, bunga mazza berdi. Qani bandam dasturxoningga qarachi, qaysi narsa senga yoqmayapti? Yoqmaydigan narsangni topib berchi, ko'rsatchi, deyapti Xudoy taolo. Topingchi qani? Ihsonlarga boramiz. Ihsondan keyin ba'zi birlar aytadi, "Ya baraka topsin ey, ihson egalari rosa himmat qildi. Dasturxonda yo'q narsani o'zi yo'q" deydi-yu. Yo'q narsani o'zi yo'q. Hozir bu dasturxonda 1000 ta narsa yo'q, kerak 2000 ta narsa yo'q Xudo yaratgan narsalardan. Alloh taolo butun koinotni yaratib, koinotdagi bor maxluqi, bor mavjudoti, bor ne'matini biz insonlarga xizmat qiladigan qilib qo'ydi. Huvallazi xalaqalakum ma fil ardi jami'a. Dunyodagi bor narsani sani xizmatingni qilishlik uchun yaratdim ey bandam, deyapti Alloh. Bu zotga hamdu sano aytmaslik mumkinmi? Bu zotga ibodat qilmaslik, namoz o'qimaslik mumkinmi? Bu zot buyurgan amallarni qilmaslik mumkinmi? Nafsimizga qul bo'lib, shaytonga qul bo'lib yashashlik mumkinmi? Mumkin emas birodarlar. Shuning uchun Allohga hamdu sanolar bo'lsin. Janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga durud salovatlar ashoblaridan Alloh rozi bo'lsin. Ihson egalari, to'y egalari Odiljon akamizlarni yoshlari muborak yoshlar 60 yoshga yetibdilar. Farzandlari Abdul Aziz, Abdu Azim, Ilhom jonlar himmat qilib otalarini hozirgi kunda xonadonlarda piru badavlat bo'lib, duo go'ylari bo'lib turganligini shukronasiga mana shu dasturxonni yozibdilar. Bu dasturxonni bizlarda nomi o'zgarib qolgan yubiley degan narsalar bilan haligi eslaniladi. Shariatda birodarlar, kitoblarda 10 ta ihson bor. Mana shu 10 ta ihson shar'iy ihson hisoblanadi. Bun 10 tadan boshqasi bid'at ihsonlar hisoblanadi. Bizning yurtimizda, bizning bobolarimizda insonni palon yoshga yetganligi uchun yubiley qilishlik yo'g'u, lekin inson umri davomida aqiqa qilishlik mumkin ekan. Hanafi mazhabda aqiqa mustahab bo'lganligi uchun umr davomida 70 yoshdami, 80 yoshdami inson o'zi uchun bir qo'y so'yib ihson qilib aqiqa qilish mumkin ekan. Endi 60 yil avvalgi siyosatni bizadan ko'ras yoshi ulug' otaxonlar bilishadi.
edi. Kommunistlarning pichog'i yalang'och bo'lgan, hamma xonadonlarda ham bunaqa ihsonlar bemalolchilik bilan o'tkazilavermagan. O'shaning uchun mana bu ihsonni Odiljon akamizlarning aqiqalari deb niyat qilib qo'yamiz oldindan. Inshaalloh ajrlarini bersin. Bu akamiz hayoti dunyoda mana vrach bo'lib, bolalar vrachi bo'lib turib mehnat qilgan ekanlar, xizmat qilgan ekanlar. Kerak bo'lsa sizlarni qancha-qancha farzandinglarni qo'llardan o'tkazib, ana shu farzandlarning shifosiga xizmat qilgan inson ekanlar. Allohim endi bu xizmatlarni rohatini ko'rib, Odiljon akamiz uzoq yillar farzandlarga, navoralarga duogo'y bo'lib yurishlarini nasib. Mana shu yigit o'g'illari, ismingiz nima desam, Azimjon. Boy ekansiz ukam dedim. Urgutning eng boy odami siz ekansiz dedim. Alloh rozi bo'lsin, yig'lavordi. Haqiqatda ota-onasi bor inson boy hisoblanadi. Cho'ntagida garchi bir tiyin puli bo'lmasa ham, bitta qiladigan ishi bo'lmasa ham, dasturxonida noni bo'lmasa ham, uni yo'qlaguvchi mehribon ota-onasi bor. Undan ortiq boylikni qayerdan topmoqchisiz? Kuniga milliard pul toping. Ke bolam o'tir, mana bu yerda yeb ol, mana buni ichib ol. Bolam ehtiyotingni qil deb turgan mehribon otangiz, mehribon onangiz bo'lmasa, shu insonni boy deb bo'ladimi, birodarlar? Haqiqiy boy inson ota-onasi bor inson. Ota-onasi uyida duogo'y bo'lib turgan inson haqiqiy milliarder inson bo'ladi. Ana shu boyligimiz uzoq umr ko'rsinlar, vaqtimizga salomat bo'lsinlar, dard ko'rmasinlar. Alloh taolo kalomida duo o'rgatib qo'ygan. Robbirhamhuma kama rabbayani sog'ira. Ey Robbim, meni ota-onam go'dakligimda menga qandoq mehribon bo'lgan bo'lsalar, keksalik chog'larida o'zing ota-onamga mehribon bo'lgin deb, meni mehrimni ota-onangga so'rab turgin deb turibdi Parvardigor. Iloho, sizu bizlar ota-onamizni mehrini eslolmaymiz. Bizlar tug'ilganimizda qanchalik xursand bo'lib dunyolarga sig'may ketgan. Bizlar tug'ilganimizda qalblari limmolim orzu havaslarga qib bor butini bizlarga qilgan, yedirgan, ichirgan. Yalang'och tug'ilgan edik. Hatto tursiy maykamiz yo'q edi. Shu tursiy maykani kiygizgan, kastim shimlarni kiygizgan shu otamiz edi, shu onamiz edi. Ularni borligiga Allohim shukr qilsin. Allohim ota-onalari dunyodan o'tib, qaniydi hozir otam hayot bo'lganlarida edi, qaniydi onam hayot bo'lganlarida edi. Xizmatlarini qilib jonim fido bo'lsin, duolarni olardim deb ota-onasiga nisbatan qalbida sog'inch tuyg'usi bilan turgan barcha mehmonlarimizni Xudoyim ota-onalarni Xudo rahmatiga olgan bo'lsin. Bu atrofimizdagi qorakalardan, ustozlardan nima haqida suhbat qilaylik dedik. Bular bir 5 toifa farzandlar haqida gapirgan suhbatimiz bor edi. Shuni eting, Urgutda hali yetmagansiz shu suhbatda deb iltimos qildilar. Shu suhbatni inshaalloh aytib beramiz. Chunki mana shu 5 toifa farzandni hozir birma-bir etamiz-u, mana shu yerda shu 5 toifani har biriga tushadigan insonlar o'tiribdi. U menga tegishli emas ekan, xalonchi haqida gapiryapti degan xayolga bormanglar. Hammamizga birday tegishli. Hozir bizlar ota-onamizni oldidagi asl basharamizni hozir mana shu suhbat ko'rsatadi. Kim bo'lganmiz? Ota-onamizga kim qanaqa farzand bo'lganmiz, hozir qanaqa farzand bo'lyapmiz, mana shuni asl basharamizni ko'rsatadigan suhbat bu. Hukamolar aytadilar. Farzandlar 5 toifa bo'ladi deganlar. 5 qismga bo'libdi. Qarang, dunyoda hamma farzand 1000 ga chiqqan bo'lmaydimi? 1.5 mingga chiqqan bo'lmaydimi yoshi? U ota-ona uchun farzandda u. Farzand 5 qismga bo'lib tashabdi-ya. Qarang, har birini alohida-alohida illatlari, har birini alohida-alohida o'ziga yarasha fazilatlari bor. Endi buni o'rganaylik. Kim bo'lar o'zi? Kim? 5 toifa qaysi? Birinchi toifa farzandlar, yaxshilab eshitib olinglar. Ayniqsa yoshlar eshitib olsin. O'g'lonlar eshitib olsin, yigitlar eshitib olsin. Birinchi toifa farzandlar ota-onani buyurgan birorta ishini qilmas ekan. Birortasini qilmas ekan. Na otani buyurganini, na onani buyurganini qilmas ekan.
Bu bola tug'ilganda ota qancha xursand bo'lgan edi. Bu bola tug'ilganda ona qancha xursand bo'lgan edi. Kundan kunga katta bo'lishligi uni ko'zini quvontirgan edi. Xudo xohlasa shu bolam ertaga katta bo'lsa, qo'limdan ishlarimni olib, buyurgan ishlarimni qilib, mani xizmatimni qilib, men bu bolamni qo'lida rohat bilan keksalik yoshini suraman deb niyatlarni qilgan edi. Lekin bu bola ish buyursa, otani aytganini ham qilmaydi. Onani aytganini ham qilmas ekan, o'zini bilganini qilib ketaverar ekan. Bu farzandlarning hukmi nima desa, ota-onaga oq bo'lishlikka eng loyiq farzandlar mashilar ekan. Ota-ona farzandini oshkora "men seni oq qildim, bugundan boshlab meni ota demagin, bugundan boshlab ona demagin, bergan sutimga rozi emasman, juvarmay bugun, seni betingni ham ko'rmay" deyish shart emas ekan. Oqlikni 36 turi bor ekan. 36 o'rinda farzand ota-onaga oq bo'lar ekan. Mana shularni birinchi pog'onasi, birinchi oq bo'lishlik o'rni farzandni qilgan ishidan yoki gap qaytarishi, gapini baland qilib "siz meni ishimga aralashmang, burningizni tiqmang, aqlingiz yetmaydigan narsalarga aralashavermang" degan gaplar bilan yoki jerkib yoki qo'l bilan ozor yetkazib, bir otaxon keldi bukchayib, "ha otam nima bo'ldi" desam, "xudo urgur, bolam kelinim bilan urushyatuvdi, borib ey bolam qo'y, kelinni urushmagin, kelinni xafa qilmagin" desam, "meni ishimga aralashmang, meni oilamga aralashmang" deb shundoq ko'ksimdan bir itor voruvdi, shundoq 1.5 metr orqada devorga borib shundoq urildimu, o'shandan beri ko'ksim ichim og'riydigan bo'lib qoldi, "xudo urgun, bolam meni italavordi" deb mana shunaqa zararlar yetkazayotgan iflos ota aytyapti, "xudo urgur bolam" deyapti. Agar mana shunaqa muomalalar bilan qilsa, yoyinki otani urayotganlar bor bugun, yoqasidan urib tumshug'iga urib qonatayotganlar bor bugun ota-onani. Bugun ota-onani qariyalar uyiga olib borib qo'yganlar bor. Mana shu ishlardan ota-onani ko'ngli ranjib, ota-ona xafa bo'lib, "ey Parvardigor, menga nega bunaqa farzand berdinga? Men sendan bunaqa farzand so'ramovdim-ku" deb ko'ziga yosh kelib, o'sha yosh kiprigini tagi xol bo'lsa, kiprigini tagi nam bo'lsa, shash qator oqish shart emas ekan otani onani ko'z yoshi. Shu kiprigini tagi nam bo'lsa, o'sha farzand oq bo'lar ekan. Endi oq bo'lgan farzandga beriladigan kasofat nima ekan? Hayoti dunyoda 9 toifa oila bor ekan. 9ta oila bor ekan. U oilaga hech qachon farishtalar kirmas ekan, kirib ham qo'ymas ekan. Farishtalar kirmagan xonadon g'urbatxona, la'natxona, kasofatxonadan boshqa narsa bo'lmaydi. Ishonmasangiz oilalarga kirib ko'rib oling. O'shanda oilalar bor. Farishta kirmas ekan shu 9 toifaga. Shu 9 toifani bittasi birodarlar ota onaga oq bo'lgan farzandni xonadoniga hech qachon farishta kirmas ekan. "Voy, befayz joy ekan" deymiz-ku. "Voy, juda bir yuki bor ekan, o'yoq ekan." Shunaqa holat. Kirdiz bosimda qolib ketasiz. Kirdiz g'urbatda qolib ketasiz. Ana shu kasofati birinchisi shu ekan. Ikkinchisi, ota onaga oq bo'lgan farzand ishlamasin debdi. Ishlasa ishlaverar ekan, erta bilandan kechgacha ishlaverar ekan. Uni unga, buni bunga, bu bozordan u bozorga, bu shahardan u shaharga, o'zini yurti qolib Rossiya qolib ketaverar ekan. Lekin ota ona undan norozi bo'lganligi uchun, ota onaga oqlikni olganligi uchun biri hech qachon ikki bo'lmas ekan, kosasi ko'karmas ekan, boshi qarzdan chiqmas ekan. To'y qilsa ham qarz, uy qilsa ham qarz, mana shu g'urbatda hayot kechirar ekan. Bunaqalar kammi hozir? To'lib yotibdi. Bir ikki bo'lmaydi. Eng xatarlisi bu farzandlar ota-onani aytganini qilmadimi, oqlikka ro'yxatga yozilganlarni birinchi hisoblanar ekan. Oqlik bo'ldi, tamom. Kelajak hayotidan umid qilmasin, kelajak farzandlaridan yaxshi niyat qilmasin. Ularni avlodidan birorta yaxshi inson chiqmaydi. Birorta ilmlik, birorta qori, birorta olim inson, birorta boy inson chiqmaydi. Men hayotda ko'rdim. 5ta aka-uka bor. 5ta aka-uka otasini urdi.
Otasını urganda koşullar çıkıp ey uruşmaylar bular otaylar ku dedi. Karen beşte farzan lokal yo akası yetmedi. Ey huda urganlar ahir bu otamız ku nümege uryapsallar. Küçüğün otamge yetti mi demedi. Ne ortançası etmedi ne kişkinesi. Ey akalar koyuylar otam ki demedi. Bir celesi bara var urdu. Ota kelte yiyetken de yegin balam içkin balam. Kuzing oqib tushsin bolam deb duo qildi. Katta akasini bugun ko'zi o'tirgan joyda oqib tushgan ko'rib o'tiribdi. To'rtta ukasi bugun ko'chada qop orqalab bakalashga terib, musurkalarda quvurlarni og'zidan bakalashga terib, musur terib yuribdi. Nima uchun? Otani urganligi uchun, ota ularni oqqaganligi uchun. Mana shu hayotga kim tayyor bo'lsa, shu hayotni kim orzu qilgan bo'lsa, borsin-da otasini ursin. Otasini xafa qilsin, otasini ko'zidan yosh chiqarsin, mana shu hayot muyassar bo'ladi, birodarlar. Ikkinchi toifa inson farzandlar ota-onani buyurganini qilar ekan, qarar ekan u zo'rma zo'r ekaniga qilar ekan, yoqtirmasdan qilar ekan. Uf. Nima menga buyuraverasiz? Nima toffaganizmanmi? Nega akamga aytmaysiz? Ha nimaga ukamga aytmaysiz? Qachon bo'lsa menga aytaverasiz? Nima men sizga bitta menmi sizning farzandingiz? Ana ular ham qilsin deb yoqtirmasdan yoqtirmayotganligini boshidan. Voy, otang senga ish buyurayotgan bo'lsa, akangga buyurmasdan, ukangga buyurmasdan, senga buyurayotgan bo'lsa, demak, seni otang ulardan ko'ra yaxshiroq ko'rganligi uchun senga buyuryapti. Senga ishonganligi uchun buyuryapti. Shu bolam meni aytganimni to'liq qiladi va qotirib qiladi deb senga yaxshi ko'rganligi uchun bajoni dil qilmaysanmi yugurib nima? Seni toqating ko'tarmaydigan ish buyuryapti buyursa. O'g'lim, mana bu uyni qara, otamdan qolgan uy edi. U bir 60-yillar buzib tashab, o'rniga dang'illama uchastka qilib ber deyapti. Oğlum, mana bu maskovichni menga sotib, menga jentira olib ber yo, boshqa Lacetti olib ber deyaptimi? Cho'ntaging ko'tarmaydigan xarajatni buyurayotgani yo'q. Buyurayotgan bo'lsa, anu ishni qilib qo'y bolam. Bolam anu yerga borib kelgin deyapti. Sani toqating ko'tarmaydigan ishga buyurayotgani yo'q. Shuni ham qila olmaysanmi? Shuni ham bajara olmaysanmi? Shuni qilib duosini olmaysanmi? Sen xizmatingni ko'rib, ko'yini xursand bo'lib, baraka topkir bolam, menga qilayotganing bolalaringdan qaytsin degan duoni olishni xohlamaysanmi? Sen nimaga bu? Meneğe buyuruverasız, kaçan meneğe kılıverasız da uğrasan. Bu farzanlar ota ananı buyurgenini kılıp zorma zoraki ege kigelliği uçunu bularge Hüdayi Teala ularını hizmet kigel uçun acil vermeseken, savab yazmaseken. Bu otasını hizmetini kıldı, otasını razı kıldı degen savabı yazmaseken. İkincisi bu. Üçüncü taife farzan ota ananı buyurgenini kılarken. Kılıp durup. Minnat qilar ekan, minnat. Bor bunaqa kasofat, ifloslarni men ko'pini ko'rganman. Ey qora aka siz ayting, mana bularga deyapti. Dadam bilan onamga deyotgani yo'q. Ey qora aka siz ayting, mana bularga ayting. Bularga yana nima ekan, men nima qilib beray? Hajga dedi, hajga borib keldi. Kasal bo'ldi, 10 kun 15 kun banitsada yotdi. Qaysi pensiyasiga oldi bu dorilarni, ukollarni? Men qilib berdim-ku shularni hammasi. Ha yegani oldida, yemagani orqada, hamma narsasi bularga yana nima yetmayapti? Aytsin menga deb minnat qilayotgan ifloslar bor. Sen kimsan minnat qilasan? Nima qilib qo'ydingki sen otangga minnat qilasan, onangga minnat qilasan? Axir tug'ilganingda hech vaqodan xabaring yo'q edi. Ku yuzinga pashsha qo'nsa, o'sha pashshani uchirishlikka qurbing kelmas edi. San yig'laganingda, seni yig'ingdan ma'no olib, qayering og'riyotganini bilgan, seni nima maqsadda yig'layotganini bilgan onang shuydi-ku. Kechqurunlari yarim kechada 2mi, 3mi, 4mi demasdan shirin uyquni buzib, uyqudan voz kechib, senga ko'krak tutgan ona shuydi-ku. Seni tagingni, shaltag'ingni yuvganda qo'liga perchatka taqmagan, nega mana bularni qilib qo'ydim, nega shularni qadriga yetmayapsan demadi. Sen endi bitta ikkita narsa qilib qo'yib, ozgina xarajat qilib qo'yib, sen minnat qilasan, umraga yuborganingni yuborma, minnat qiladigan bo'lsang. Qima bunaqa ishingni. Agar minnat qiladigan bo'lsang, shunday otalar bor. Ya hamma yoq kishpaner kiyimga to'la, dasturxon to'la. Lekin dasturxondagi narsadan olib yey olmaydi. Yegisi keladi, yey olmaydi. Nima uchun yemaysiz desa, mana bu iflos ertaga minnat qiladi bu deydi.
yedirgenini minnet kıl. Menden bu dedi. Çünkü hemen beni hayatımda havas kıladı. Hoca bu, ya kayıl ballarızga rahmet, ya zor haber mazza kılıp karılığı geçtiğini söylüyor. Arzu kıladı. Beni künümem kursun, tünümem kursun. Buna kadar hayat görgenden göre, ballarımdan minnet içtik görgenden göre, ölüp gitgeni minden min yaşaydım. Hazır ölümünü arzu kıladı. Oturgen, oteler kança, oneler kança. Ne ge? O şey minnetçi balanı kasafat eden bu. Minnet kime? Minnet kılıçlık ki ular haklı. Sana hiç kanaka hakkın yok. Nege hatın inge kigen inge minnet kimi yapsan? Hatın inge abirgen inge minnet kimi yapsan? Hatın inge yedirgen inge minnet kimi yapsan? De sana ota inge, sana bakkan sana on inge minnet kili yapsan? Bir yigit bölereken. Hatının aytganini muhayyo qilarekan. Bor bunaqa kasofatlar hozir. Hatının aytganini aytganda qiladi. Deganini deganda qiladi. Lekin otanikini onanikini qilmaydi. Onasi gapirsa og'zi ko'rar ekan. Siz mani ishimga aralashmang der ekan. Menga aql o'rgatmang. Nima men sizga yosh bolamman hali ham der ekan. Gap og'zi xotinini oldida onasini og'zini yopar ekan. Bir kun ona bechora suyagidan o'tgandan tomga chiqibdi-da, o bir paytlar 30 yil 40 yil nariyog'ida shu bolasi yotgan beshik chang bosib ketgan o'sha beshikni tomdan olib chiqib, to'q etib oldiga qo'yibdi. O'g'il hayron. Ha ona bizning uyimizda beshikda yotadigan go'dak yo'q-ku, nimaga beshikni olib tushdi desa, onasi aytgan ekan. Ey nonkor bolam degan ekan. Ey nonkor bolam, bir paytlar sen mana shu beshikda yotarding. Sani orom olsin deb, aloq oyoq qo'llaringni tangib bog'lab qo'yardim. Sani ko'ksimni berib, sani mana shu beshigingni muzday beshigingni quchoqlab yarim kechalarda ko'krak tutib sani emizardim. Sani uxlashing mani dam olishim edi. Sani sog'liging mani qalbimni limmo-lim sevinchlarga to'yg'izardi. Sani haqingda qancha orzular qilgan edim. Hatto yuzingga bitta pashsha qo'nsa, o'shani ham uchirishga qurbing yo'q edi. Men sani pashshalardan avaylab, kechalarni asrab, kunduzlari avaylab sani parvarish qilgan edim. Senga shu xizmatlarni qilayotgan paytimda, qilgan paytimda mana bu xotining qayerda edi degan ekan. Qayerda edi? Menga kelib yordamlashganmidi, seni katta qilishganmidi, sen taging toza. Hamma aytganini muhayyo qilasan, aytganini aytganda qilasan, men aytganimni qilmaysan. Ayt, xotining qayerda edi men senga bu xizmatlarni qilganda degan ekan. Farzandni ko'zi ochilib, tavba qilib onadan kechirim so'ragan ekan. Xudo bir hidoyat bergan ekan. Ko'zini ochmasa nima bo'lardi? Hozir bor-ku xotinini qulib yurganlar. O restoranlarga olib boryapti xotinini, so'lim joylarga olib boryapti. Otayni olib bor, onayni olib bor ancha joylarga. Bir o'ynab qolsin, kulib qolsin. E otay nima? Bir tog'i yevormaydi, onang tog'i yevormaydi. Qil xizmatini, bugun qil. Kecha men falon joylarga dam olishga borib keldim. Yuring ota, yuring onadi, falon restoran. Hamma men bu yerlarni bilmayman, lekin o shaharlarda hamma eng zo'r restoranlarni oldida shomdan keyin to soat 11-12 birgacha eng zo'r mashinalar turibdi. O'sha joyga xotinlarni olib boryapti, ulfatlar bilan borib yeyapti. Haligi ziyofatlarni qilyapti. Choyxonalarda o'tirganlar qo'y yog'i, qo'y go'shigi yeyapti. Ulfatchilik tugaganmi? Qachon tugaydi? Bu tugamaydi. A o'sha restoranlarda yetgan taomingni, o'sha choyxonalarda yetgan taomingni otang bilan ye, onang bilan ye, balki o'sha o'tirishing, o'sha yegan ovqating otang bilan oxirgi bo'lishligi mumkin. Onang bilan oxirgi taom yeyishing bo'lishing mumkin. Ertasi kuni vafot topibsan, uni qabrga qo'yishing mumkin. Mana shuni o'ylamaysanmi? Shuni qilmaysanmi xizmatini? Qani mana uch toifasini eshitdik. Uch toifasini eshitdik. Qaysi biriga to'g'ri kelyapti bizning hayotimiz bugun? Yashab o'tgan hayotimiz qaysi biriga tushyapti? Birinchisigami? Umuman ota-ona aytganini qilmaydigan, yo ikkinchisigami? Zo'rma zo'r qiladigan yoki uchinchisigami? Qilib qo'yib minnat qiladigan qaysi biriga tushyapti? Qani bir ko'raylik, bir o'zimizni oynada ko'raylik, qaysi birimiz? Bugun ishimiz yurishmayotgan bo'lsa, bugun bolalarimiz gap qaytarayotgan bo'lsa, bugun meni ishimga aralashmang deyotgan bo'lsa, bugun bolalarimiz bizdan duo olmasdan o'zicha o'z boshimcha ish qilayotgan bo'lsa, bilinglarki birodarlar, biz shu muomalani kecha ota-onamizga qilganmiz. Bugun bizlarga farzandlarimizdan qaytyapti birodar. O'ylamang, ota-onani xo'rlab zo'r hayot kechiraman, xotinimni rozi qilib zo'r hayot kechiraman demang. Dinimizda ota-onani rizosi ota Allohning rizosiga bog'langan. Mahmudjon Mahdum domila aytadilar. Qarang, kalomi sharifda dedi Xudoyim, ota-onang rizo, shunda rizoyim. Xudo aytyapti, ey bandam, san ota-onangni rozi qil, men sandan rozi bo'laman deyapti. Ota bilan ona nimaga ham rozi bo'lmasin,
arzimas narsaga rozi bo'ladi. Otangizga bitta chakmon olib bering dada, mana bu chakmonni oldim. Kun salqin bo'lib qoldi, masjidlarga kiyib boring deb bitta 500 ming so'mga bitta chakmon olib bering. Topganingga xudo barakot bersin bolam deydi. Topganing yaxshi kunlaringga buyursin bolam deydi. Menga qilayotganing farzandlaringdan qaytsin bolam deydi. Onangizga eng oxirgi asadga moddadan qolgan 200 ming so'mlik jimpirni oboring, ko'ziga surtib duo qiladi. Qara, akang oberdi. Qara, ukang oberdi. Qo'shnilarga mana qarang, bolam oberdi, baraka topsin deb ko'ziga surtib sizni duo qiladi. O'sha 200 ming so'mlik jimpirni xotiningizga oboring, betingizga qarab otadi. Menga nima deb olib keldingiz buni? Akangizning xotinini kiyib yurgan jimpirni qarang, 1 millionlik kiyib turdi. Men shuni kiyadim o'ylayapsizmi? Betingizga otib yuboradi o'sha 200 ming jimpirni. Unga onangiz duo qilyapti, xotiningiz betingizga otadi. Mana ona bilan xotinning farqi, birodarlar. Hayotda hamisha Rasuli akram, ota-onalarni tutib mukarram bo'lsang sen agar jannat qasdida, jannat seni onangni oyog'i ostida. Mana lakasiya sizga, jannatni lakasiyasini tashlayapti Rasululloh. Aniq aytyapti. Osmondan qidirmagin jannatni, xayolda qidirmagin. Senga jannat kerakmi? Sen jannatga kirishligini xohlaysanmi? Xotin, bola chaqang, avlodingni jannatga kirishligini xohlaysanmi? U jannatni sen oyog'i yorilib, tovonlari yorilib, bir paytlar seni 9 oy 9 kun ko'targan, jonini o'limga tikib qo'yib seni tuqqan, seni kechqurunlari emizib, seni tozalagan onangni oyog'ini tagidan izlagin. Ana shu oyog'ini xizmatini qilgin. Oxir bu so'zni tagiga yetarsan, avvalo onangni rozi etarsan. Aql ini ishlat ey banda deyapti. Tafakkur qil, o'ylab ko'r deyapti. Onang senga nima qilib berdi-yu, xotining nima qilib beryapti? Senga onang nima qilib berdi-yu, qolganlar nima qilib beryapti? Bular o'rinbosari yo'q zotlar. Bitta otang bor, bitta onang bor. Bulardan keyin o'rinbosar o'rniga o'tkazilgan inson dunyoni izlab topa olmaysan. Butun dunyoni, uyingni sotib, joyini sotib tursang ham, ularni o'rniga o'tkazilgan o'rinbosarni topa olmaysan. Shuning uchun ularni rozi qilgin. Ularni duosini olgin. Ular sandan rozi bo'lsin. Ular sandan xizmatlarni qil, seni duoyini qilsin deyapti. Shuni qila olmaymizmi? Shuni ayta olmaymizmi? Mana shu bitta rizosini ola olmaymizmi? Aslo o'xshamas ular do'stingga, hech qachon tiqishmas somon postingga. Qancha do'stlarimiz bordi, terimizga somon tiqib ketgan, postimizga somon tiqib ketgan bir do'stlarni o'ylang. Ishonchimizga kirib olib uxlatib ketganlari qancha, lavozimda o'tirganda atrofimizda do'stman deganlar qancha, pulimiz zo'r paytda, to'kali pulimiz ko'p paytda atrofda ulfatlar qani endi? Ulardan hech kim qolmadi-ku. Na hassakashlar yo'q, na bir boshimizga hech kim. A telefon qilsak telefonni ham ko'tarmayapti-ku, ko'rib ko'rmaganga ham olib ketyapti-ku do'stlar. Qani haqiqiy do'stingiz, birodar, otangiz bilan onangiz. Ikkita inson bor dunyoda. Farzand kasal bo'lsa, Parvardigor, mana shu bolamni dardini menga olib bergin deydigan ota bilan ona. Farzand o'lsa, yo Parvardigor, farzandimni jonini olguncha meni jonimni olsang bo'lmasmidi degan ota bilan ona. Undan boshqa hech kim, na do'stingiz, na xotiningiz aytmaydi. Erimni jonini olguncha menikini olsang bo'lmasmidi? Do'stimni jonini olguncha menikini olsang bo'lmasmidi? O'rtog'ingiz ham aytmaydi, xotiningiz ham. Buni faqat ota bilan ona aytadi. Bunaqa do'st qayerda bor, qani? Qayerda yotibdi bunaqa? Qayerda sotilyapti bunaqa do'st? Qaysi firmada ishlab chiqarilyapti bunaqa do'st? Bunaqa do'stni topa olmaysiz, birodarlar. O'shaning uchun do'st kimligini biling. Boshingizga davlat kelsa haqiqiy so'yinadigan, boshingizga ne'mat kelsa haqiqiy xursand bo'ladigan, lekin boshingizga balo kelsa, g'am kelsa, kechasi bilan cho'g' ostida yutadigan, cho'g' ustida turadigan bu ota-onangiz, birodarlar. O'shaning uchun bularni do'stligini bilish kerak. Ota-onang yo'ling yorituvchi sham, qo'lingda shaming bo'lsa sen uchun ne g'am? Ana ma'noni qarang. Ota-onang yo'ling yorituvchi sham, qo'lingda shaming bo'lsa sen uchun ne g'am? Sani uyingda ota-onang hayotmi? Sani duoyingni qilib turibdimi? Bolam ishingga rivoj bersin, bolam safaring bexatar bo'lsin, Allohim topganingga baraka. Boshqani duosini olma. Boshqani duosi senga kerak emas. Haqiqiy duo, ijobat va'da qilingan duo mana shu. Yo'lda ham qo'ymaydi, cho'lda ham qo'ymaydi, masjidda ham qo'ymaydi. Qoraga duo qiling, ishim yurishmayapti. Qoraga duo qiling, safar ketyapman. Qoraga duo qiling, qarzim bor. Qoraka, u qoraka bu. Qorakaga pul bersangiz duo qiladi, pul bermasangiz qilmaydi. Ko'proq bersangiz ikki marta qiladi, uchinchi marta vabshe qilmaydi. Ota-onangiz bersangiz ham qilaveradi, bermasangiz ham qilaveradi. Qani aytingchi, farzandingizga duo qilganda qani? Bola, ham cho'zib qo'y, keyin duo qilaman deganingiz bormi?
Aldın uzatıp koy. Kekin kılaman degeniz var mı? Kıbiyatıp sıkı. Dasturxon üstü deyem kol izi kotarsas farzandım. Ne diyapsız? Joy namaz üstü deyem kotarsas farzandım. Tursazam farzandım. Yursazam farzandım diyapsız. Bu duanı pul vergen için kılıyatkeniz yok. Birme kaytage bir olmayatkeni köprak dua kılıyaptı. İşi yürüyüşmegenini. Valam senden köylüm tok. Lekin akayın işi yakşamaz. Akayınan haber aptırgın dıptırgan kim? Otez bilen onez. Valam senden köylüm tok. Ukayınan haber aptırgın digen kim? Otez bilen onez biraderler. Hatınız yetiyatken yok. Dadası akizden haber alın, işi yürüyüşmeyatken eken o ait miydi? Ata bilen ona yetedi. Oşan için dostu kimliğini bileylik biraderler. Şimdi törtüncü taifa farzan. Lakal şunusu nasip kısın usuzu bizlerge. Şunusu nasip kısın törtüncüsü. Bu kim ekendisi? Törtüncü taifa farzan. Ata ananı büyürgenini kılarken. Kıgende hem alak becererken. Koyul makam koyarken. Bu hizmetini kurgan ataneye bereket ab balam, umrin uzabasını yiyin. Varinge şükür balam, dünya turgun çe turgun balam. Yakşiyem baktımge sana tutkan eken bana balam. Yakşiyem sende Huda farzan bergen eken edip duacay balam. Lakal şunu kılal mıyımız mı? Ha? Şunu kılal mıyımız mı? Uzizge iş büyürülüngen de etinde, o şey işçi kança vakt sketi yaptı. Kança küçü sketi yaptı. Kança polis sketi yaptı. Hani etin ki? Nimadan aylanasiz? Hech narsadan aylanmang. Vaqtingiz ham o'sha xizmatga qilsa, siz Alloh taolo o'sha ota-onangizni buyurganini qilayotganlik uchun sizga ajr yozib turadi. Farishtalar sizni haqqingizga istig'for aytib turadi. Bu ishdan payg'ambarlar rozi bo'ladi. Bu ishni ko'rgan odam bormi? Ey otangga rahmat, baraka top, otangni xizmatini qilyapsan. Ona qan menga ham sanaqa farzandlar bersin deydigan odamlar qancha? Hamma rozi bo'ladi. Xudo rozi bo'ladi. Shuni qila olmaymizmi? Qilaylik. Qilaylik shuni. Ota-onamizni buyurganini qoyilmaqom qilib qo'yaylik. U qanaqa ekan? Masalan, otamiz yo onamiz aytdiki, "Bolam, labbay otajon, onajon, bozorlarga yo'ling tushmaydimi?" "Ay, boraman, nima kerak?" desa, "Shu mana shunaqa bir olma bo'lganda yaxshi bo'lardi-da," dedi. O'zi ko'yni tushayotgan narsani aytib qoldi. Menga o'xshagan beparosat farzand bo'lsa olma ko'tarib kelaveraman. 1 yarim kilo, 2 kilo olma ko'tarib kelaman. Otam olam, olma dedi. 4-chi toifa farzand. Olma, shaftoli, nok, banan, bexi, uzum hammasini olar ekan. Qulpini ham olar ekan. Olib kelar ekansan, "Voy, bu bolam bitta olma deganimga shuncha narsa olib kelsana baraka topkur." Duo qilar ekan. Maynida bunisi bo'lmasa bunisi, bunisi bo'lmasa bunisi yeydi. Ko'yni qancha yeydi esa bitta olmani yevar olmaydi. Bir yosh uzumni yevar olmaydi. Yesa bir tishlan bir yarimini yeydi. Mana shuni qila olmaymizmi? Mana Jizzaxda Abdulloh hoji degan bir ulug' zot borlar. Xudoyo, mana shu insondan Xudo rozi bo'lsin. Yoshlari 90 dan o'tgan. Qachon borsa kitob o'qib o'tiradi. Qachon borsa Qur'on o'qib o'tiradi. Shunda duo qiladi-yu, qarang domlam, mana bu kitobda mana bunday degan ekan. Mana bu kitobda mana bunday deyilgan ekan. Mana bu oyatda bunday deyilgan ekan. Faqat oxirat gapini gapiradi. Uxro Allohni eslatadi, taqvoni eslatadi. Mana shu insonni farzandlari qarang. Shu insonni farzandlari har kuni erta bilan abetda kechqurun tomiga 6 ta kosada 6 xil ovqat qo'yib qo'yadi. 3 mahal 6 ta kosada 18 xil ovqat qo'yib qo'yadi 3 mahal. Kim qilgan? Qaysi biringiz otangizning oldiga 3 ta ovqat qo'ygansiz? 4 ta ovqat qo'yganingiz bormi? Bo'lib ham har kuni erinmasdan, zerikmasdan qilganingiz bormi? Yo'q birodar. Yo'q. Qila olmaymiz. Lekin shu insonni farzandlari qilay. 6 xil kosa yetadi domla. Shu bolasi tushmaganlar hech tushuntira olmaymanda. O'zi buncha ovqat yeyman. Buncha ovqat yeyman. 6 xil kosada ovqat olib. Maylida. Bunisi bo'lmasa unisi, bunisi qilyapti-da. Shu otani xursand qilaman deb, otani rozi qilaman deb qilyapti-da shu. Alloh rozi bo'lsin. Ishlari ham o'shanga yarasha, oilalari ham shunaqa yarasha. Hozir 17-18 yashar navaralar o'sha hojiboga shunaqa xizmat qilyapti. Dot duvarasizda o xizmatlarni ko'rib, qaniydi menga ham shunaqa navaralar bersam. Nega? Qush uyasida ko'rganini qilyapti, otadan ko'rib qilyapti buni.
amakilerden korup kılıyordu. Bana şunu kılıç kıyım mı buradalar? Ha bir gün bu seyem kursan bu yaşasın. Bir gün bu yaşasın, beygam yaşasın. Ha otamızı, onamızı bitti tabasım için canini fıdak vermeysen mi? Uycayını satı vermeysen mi? Bitti tabasım. Mezakalı bir kulüp. Razı mı olam senden deyiş için? Şu kerek ki sen ya, Huda razı böyledi. Cennetteki bir hesap kıresen. Tarazı gelmenin koyunun miydi? Pilsirat görmezsen cennetke kıresen. Vadeler tuttuyor. Şunu kılalmayayım mı buradalar? Yendi 5. taife farzan buradalar bu 1000'den 2000'den 5000'den bitti böyledir. Lekin az gene hareket kısak, az gene hapsala kısak 4.'sini bulamız. 4. taife farzan böyle olamız. 1. üçtesinden Huda asırası. Az gene hareket kısak yani gayret kısak 5. taifeye bulamız. 5. taife kime kendisi? 5. taife farzan ota onanın karakterini o'rganarkan, dünya qarashini o'rganarkan, ota qanaqa gapdan xursand bo'ladi, ko'yli ko'tariladi, ona qanaqa gaplardan ko'yli ko'tarilib xursand bo'ladi, o'shandaqa gaplarni topib gapirarkan, otani onani xursand qiladi, qanaqa gaplardan yuragi siqilib qolib diqqat bo'lib qoladi, u gaplardan saqlanarkan, ota ona mana bu ne'matlardan qaysi birini ishtaha bilan yeydi, sevib yeydi, o'shani o'rganarkanda, bilarkanda bozorga borib, ota ona aytmasdan turib kelib ota onani ko'yini tusagan narsani oldindan muhayyo qilib qo'yar ekan. Shartmas ekan bolam, bir bozorga tussang olma olib kelsang bo'lardi, shaftoli olib kelsang, shartmas ekan. Ular oldindan olib kelib tayyor qilib qo'yar ekan. Mana shu toifa bo'lishga kerak biroq. Ana bu inson Alloh taolo maqtagan ota onasiga eng ko'p yaxshilik qilguvchi farzandlar toifasidan bo'lib jannatga behisob kiradigan farzandlar mana shu 5-chi toifa farzand ekan birodarlar. Bugundan himmat qilaylik. Bugundan o'zimizga o'zimiz qasam beraylik. Alloh senga qasamki, men 4-sidan ham qoniqmayman. 5-chi toifa farzand bo'laman. Ota-onamni ko'yini tusagan narsani oldindan muhayyo qilaman. Ko'ynini ko'taradigan gaplarni qilaman. Yuragi siqadigan gaplarni. Mana shunga harakat qilaylik. Hayotingiz arzimagan kunda o'zgaradi. Xonadoningizga barakot kiradi. Qarzlaringizdan qutulasiz. Qo'lingizda cho'ntagingizda to'la pul bo'ladi. Ishlaringizga qo'lingizni urgan ishingizga Xudo barakot beradi. Bunga misol bir hojaka bo'lardi. Alloh rahmat qilsin. Shunaqa zo'r odam edi. Shunaqa ota-onani xizmatini qilgan. 82-83 yillari gapiryapti. Yanvar oyi edi. Mana shu oyda ekan. Yanvar oyi. Eslab ko'ring. Yerda tizzamiz barobar qor bo'lardi kamida. Eslab ko'ring. Hozir unaqa qor ko'rgani yo'q yer yaqin o'rtada. Chunki nimadir ishlarimiz Xudoga yoqmayapti. Qilayotgan ishlarimiz haromxo'r, aroq ichishlarimiz, chekishlarimiz, zinolarimiz Xudoga yoqmayapti. Qishimiz mana undaqa qurg'oqchilik bilan o'tyapti. Xudo bersin, obi rahmatidan axir bu rizqimiz. Sizu bizlarga rahmatini bersin, yog'dirsin tepalarimizdan qor yomg'irlarini. Qishi yarimi keldi, chilla keldi, mana qish o'sha paytlarda onamlarni oldilariga borib, onamlarni muborak tizzalariga boshimni qo'yib yoshligimni eslab yotibman, onamlarim rahmatli boshimni silab, mehribonlik qilib o'tirdilar, shunday aytdilar, bolam, labbay onajon, bozorlarda qulpinay bormikin, deb aytdi dedilar. Hozir bor. Xohlagan bozorga boring, hozir qulpinay bor yanvarda. Dehqonlar baraka topsin chiqaryapti, parnikmi boshqa ham chiqaryapti. 82 yillarda birodarlar. Supermarket ham bo'lmagan, Karzinka ham bo'lmagan, Makro ham bo'lmagan, hatto Toshkentda Aleyskiy bozorida ham qulpinay bo'lmagan 82 yillarda. Qishi yarimida, chillasida. Qulpinay bormikin bolam? Ha, onajon bor. Qulpinay yegis kelyaptimi dedim. Shu 3ta 4ta bo'lsa qo'ynim tusadi. Menga o'xshagan beparosat bo'lsa nima derdi? Ona qarib qoldingizmi? Tomponimiz ketmadimi? Ko'chada yarim metr qor turibdi-yu, qulpinay qayerda deydi-da menga o'xshagan beparosat. U aqlligi edi odam, farosatligi edi. Ha bor onajon, qulpinay bordi. Shart turdim, aeroportga chiqib, Moskvani samolyotiga o'tirib, ertasi kuni 3 kilomi, 4 kilo qulpinay Moskvadan olib keldim deyapti. Shunda oldiga qo'ydim. Haqiqatda 3tami 4ta qulpinay yedilar, yegan bo'lsa, yo 3ta yo 4ta yedilar. Qulpinay yegandan keyin bolam qo'lingni ochib duo qildilar dedi. Shunaqangi duo qildilarki, shu duoni butun vujudim, qalbim bilan his qilyapmanki, shu duo dargohda qabul bo'lyapti hozir.
Allah Teala şu duanı kabul kılıyıp dedim. Amin, amin, amin deyip durdum. Bana şu duadan kegin hayatım 180 gradeski uzgarıp gitti. Kaysi işke kolumu ursam Allah Teala barakat verdi. Dünyanın pulu ketimden kuulab yürüdüken buldum. Bana şu kurgallarım, şu çakigallarım hemmesi şu bitti anamı duası şababıdan bugün. Onamla Hıda rahmet etsin. Hıda hizmetimi kabul kıyken, duasını kabul kıyken şu makam gittim dedi. Muradeller, kileylik, can azizler, bunlar mihman, bugün var, ertege yok. Bana bugün ateiz, aneiz var. Yakşı atıp durdular mı atacanım, anacanım, sağınıp gittim sizlere de, barıp koyluyorlar ki meyli iki tez sığınam ile, bir kasa kaymam ile, barıp duasını alıyorlar burad. Yani hani işim köpeyip gitti, var almaya, ben doğru, iş köp, iş köp, bunusunu kutulsan, onusu iş köp. Lekin birader ata anen köpmez. Bitti atan, bitti anen bu. İşçi keginem kılıyorsan, keginem ulgüresen işinge. Lekin ata anayını hizmetine ulgür olmasın mümkün. Ata anayını hizmetine kıl, duasını al. Eğer atayızı, anayızı rencitkeniz buysa, gap kaytarı kopalı. Bugün ayağlarını, tagini öpüp, keçirim sorayım. Bana keçin, demek ki işim yürüyüşmeyetkenliğini bana indi bildim. Ben bugün işittim, tasiler benden bu halete hafiyeken sizler, hiç kaçan işim yürüşmeseken, başım karzdan çıkmasaken, ben sizlerden keçerim söyleyeyim, ben keçeriyler. Bugünden duayı zalamandım, keçerim söyleyin. Allah'a kasem bile yetemem, bugün işiz özgürledi. Bugün kasbiz örgüledi, bugün topşizge Hıda barakat verildi. Şu kereymez mi biz herge? Yerde bu hizmetlerini farzandımızdan görüştüğünü haklemeyimiz mi, arzu kımeyimiz mi beraberler? Allah barchamizdan rozi bo'lsin. Aytilgan masalalardan xulosa olib, ota-onamizning qadrini bilib, duolarni olishlikni Alloh hammamizga nasib. Ey inson deydi, otangni hurmatini qil, otangni izzatini qil, otangni e'zozla. Agar otangga bo'lgan hurmatingni agar sen to'xtatsang, Xudo seni nuringni o'chiradi degan. Xudo nuri o'chirgan insonni hech kim uni nurini yoqib bera olmaydi, birodarlar. Xudo nurimizni o'chirmasin. Xudo nurimizni uchirmasin birodarlar. Ota-onaga bo'lgan hurmatsizlik sababidan nur uchar ekan. Inson befayz, bir tiyinga qimmat odam bo'lib qolar ekan. Hech kimga keraksiz odam bo'lar ekan. Ota-onasidan kechib, qariyalar uyiga otasi, onasini olib borganlar eshitib olsin. Men hamma joyda aytaman. O'sha shahar markazida ham aytaman. Har qanday odam ichida aytaman. Sen bugun ota-onangdan kechdingmi? Ota-onangdan kechganliging uchun sen qariyalar uyiga bularni olib borib qo'ydingmi? Xudo sendan kechadi. Xudo sendan kechib bo'ldi. Xudo keçken bende dünyayı ahirette hiç kimge gerek bilmeydi birodarlar. Şunu esden çıkarmayın. Ota anayızdan keçtiniz, Xudo sizden keçerdi. Hatınını razı kılamadıp ata anadan keçtiniz, ertege oşu hatınız hem sizden keçerdi. Vaz keçerdi, Xudo keçtirerdi. Ballarız hem keçerdi sizden birodarlar. Oşu kariyeler uygu abarttaşıydı. Bu kaytar dünya. Allah hemmemizge himmet versin, hemmemizge takva versin, hemmemizge imanı kamil versin, ameli salihat versin, hemmemizi cenneti bendelerden kılsın. Habibullah Qorakamlarga beramiz, Allohning kalomidan tilovat qilib beradilar. Mana ustoz qorakalarimiz, domlalarimiz o'zlari chiroyli duo qilib berib, inshaalloh keyin obi taomlarga marhamat qilinadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.